Assalomu alaykum. Xush kelibsiz menim YouTube kanalıma. Men bugün sizlarga kuriy grudkadan italyan sousunda shpinat bilan qanaqa qilib pishirganini ko'rsatib ketaman. Bu duxovkada ichida pishiriladi. Men bari ko'proq ovqatlarimni duxovkada pishiraman. Jarit etmayman hech qachon o'zining parinda barin pishirga yeyishga tirishaman. Bu kuriy grudka qilgan sousda duxovkada pishirgan bik sochni bo'ladi. Obyechno grudinka tavoqnaqa quri. Buning uchun hozir biz ichi uchun shpinat pishiramiz. 2 dolka chesnok, 1 bolgarskiy perec i 5ta spitsa olamiz. I qizdirishga 50 grammdan 75 grammgacha o'simlik mayi. 3-ta piyozni mayda-mayda kesamiz. 300 gram shpinatni yuvib, quritib tayyorlab qo'ydik. Hozir mana biz pishira boshlaymiz. Mayimizni barin qo'yamiz. Isigandan keyin piyozni qo'ydik. Piyozni qizdiramiz. Piyozni qizdirgandan keyin chesnokni qo'yamiz. Barin o'chirib bilan qo'yamiz. Mana bolgarskiy peresimizni qo'ydik. Hozir barin qizdiramiz. Shpinatimizni qo'yamiz. U ko'rinadi ko'p. Barin qo'yib aralashtirganda u ichinda ozgina hech narsa qolmaydi. Mana 5 turli spetsiyamizni qo'ydik munda. Men o'chirib qo'ydim plitamni. Menim plita bo'lganga hali 1,5 soat yana u qizib turadi. U azi tamit etgancha mana tovuqlarimizni qolganin yasay boshlaymiz. Hozir kesamiz. Kesgandan keyin ana polietilen papka olib, qo'libizning ostida narsa bo'lsa, shuning bilan tuyamiz. Shuning bilan yoyamiz. Mana men banka yopadigan bilan tuydim. Undan so'ng ustun tuz va qora qalampir bilan sepib chiqamiz. Bizning buni sepib tayyorlagancha bizning shpinatimiz o'zining haline keldi. Ani suvitib, hozir mana tovuqlarimizning gruntinkalari ichiga qo'yib, aylantirib, galupsiga o'xshatib yopamiz. Ani yopgandan keyin buni barjomda, protvinda olsangiz bo'ladi. Lekin barjomda olganingiz bek go'zal bo'lar edi. Tamushda onun içine tomatlı sos koyarga turu keladi. Men mana shunday bari grudinkalarimizni yayilganan shpinatimni urab barjomga qo'yaman. Barjomning ichiga moy qo'yilmaydi. Onda qo'yganda sos bilan qo'yiladi. Shpinat kuriy grudkaga sok beradi. Там что куриная грудка узина караб ол бик куры. Бу пиширгани биз бик сочный, бик лазатлы, бик татлы булады. Мына биз барын койдык. Мында томатный пасты 2 кашык алып, су белән араштырып, специялар койдык. Сез ниндине яратсагыз, шуны коюшыгыз мөмкин. Мында чёрный, красный перец, тоз, май койдым. Хәзер 170 градуска 1 сағатгача духовкага қоябыз. Таяр болар алдыннан 10 минут қала аламыз тауғыбызны. Азгина үсті қызарсын дейіп. Мына біздің грудкамыз соуста шпинат білян. Таяр, азыр аны кесәбіз. Бик сочны, бик лазатлы көрінады. Мына бик чырайлы. Itati da bir güzel. Agar sizlarga yaqsa, men so'radim, sizda qilib ko'ragiz. Menim mana ujinim tayyor. Plov pishirdim. Buning yanında sabzidan salat, kapustadan salat yasasangiz bo'ladi. Yigizda 2-3 sabzavatlar bo'lsa, salat qilsangiz bo'ladi. Mana sabzidan zelenlar bilan men salat yasadim. Limonning soqi bilan mayni aralashtirdim. Bik çok güzel, bik tatlı bo'ladi.
Agar sizlarga men qilgan bugun tavguri dengizi italyan sousunda shpinat bilan yaqsa, layiq qo'ying. Yaqimli ishtaha sizlarga.